Selam do'stlar. Sizlar bilan Gamer Babur. Bugungi videoda biz shu Super Bear Adventure degan o'yinda ma bitta go'rvoy ana. Bugun Super Bear Adventure o'ynaymiz. Ana. Bilan. Oshnasi emasmi o'zi asli? Lekin ashna deb qo'yaveradi. Boshlanyapti. Давай, do'stlar. Hiu. Ketdi. Portaldan ikkovimiz chiqib kelamiz. Qaranglar skinimni. Kimniki chiroyli? Meniki chiroyli bo'lsa, like bosib qo'ying. Meni hamma narsani tilladan, ammo shikim bor-u, shikim ham tilladan. Mana Boshimdagi tojam tilladan, hamma yo'g'im tilladan meni. Kimiki chiroyli skin? Qaysi Meniki bo'lsa, like bosib qo'ying. Mo akamiki bo'lsa, obuna bosib qo'ying. Ha. Ketdik anaqa parkurga. Parkurga. Ha. Ketdi u tarafda, u tarafda. Shu mayada-yu. Mana u tarafda, ey. Qani kim birinchi boradi? Meniki bo'lmi? Voy. Ashaqman. Bo'ling tezroq keling. Siz ochmabsizmi? Voy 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 tushib ketdim. Meni urvordingiz. Chiqayotgandim. Siz muncha telepachacha bo'laverasiz menda. Xullas, shunday qilamiz do'stlar. Uy. Mana yerdan daraxtga chiqamiz. Uy, shakarroq. Chiqib, bunday yashirin yo'l Uy. bor. Keyin tushib ketamiz. Oldinga kelavering. Mana xullas kirib ketdi. Uy, qanima? Voy chatanasi. Screenshot qilib. Oldi-yu. Meni ham Keling. I. Siz qilganingiz menga o'tib ketdi. Ha, bu. Yo. Bo'ling tezroq ketdik. Ketdik-da anaqa olamiz. Nima Давай, edi? yuring. Stiker, stiker. Stiker emas anaqa. Yuring meni orqamdan qo'rqinchli yemaylik bilos. Qanday chiqamiz? Kim quvlaydi, do'stlar, eng qizig'i. Yo bu birinchi bu hodisada voy qanisiz? Mana nima qo'rqinchli. Yo'qolib qoldi-da turgan joyida. Masalan, o'qib bering, men tushunmayapman inglizcha. He is watching. Nima U deydi? ko'ryapti deyapti. Voy qanisiz? Mana nima, nima qo'rqmang. O'zim ham qo'rqib ketyapman. Voy! Kim? Kim ko'rdi ana itdan bo'lganni? Voy qoch! I'm not the first. Nima? Men birinchi emasman deyapti. U qayerda deyapti, momeng? Nimaga? U shu yerda deyapti. Bormay deb turib. Bile. Voy! Ha? Ana nima? Nima kim? Yo'qolib qoldi hozir bitta qora vachcha turuvdi. Men unaqa o'qitmay. Yo, O'z sima. ishtonimga siyib qo'yaman. Voy qanisiz? Nima nima? Oz. Voy! Keling. Ketdim. Keling Bobur aka. Nima? Keling. Bo'pti do'stlar, biz xayrlashyapmiz. Ya jinnimisiz? Xayrlashmayapmiz, achomlashyapmiz. Qani? Mana. Keling. Ana. Xayr. Ketdik. Xullas, hozir kim ko'rdi u yerda qora vachcha turganini? Undan avval. Kamin. Uy, uy to'p. Qo'rqib Qo'rqib ketdim. ketdim men ham. Kamin. Voy, qo'rqib ketdim. Kommentariya yozib qo'ying kim ko'rganini. Lekin bu birinchi bo'lishi necha trillion marta u anaqa parkurdan o'tganmiz. Shuni. Lekin bu hozir birinchi bo'lishi. Voy! Ha? Telepacha cho'p oldi soz. He is watching. O sunduq qani? Keling. Delep. Voy, ketvordingizmi siz? Mana bu. Aslida oling-da, vashshe zo'r chiqadi. Voy, mana chiqdi. Ha, endi bitta qilib ko'ring-da aslida. Mana qarang menga, qarang menga. Mana, O'tib ketdi. mana. Men endi ana mahluqni qo'rqitaman. Qanisiz? Ha, bunasi. Qarang, 3 marta teleportatsiya bo'lasiz. Bo'pti, ketdik. Бля, qo'rqinchli. Mana yerga keling. Ha, nima? Kapita. Nima? Kapitalus o'ldi deyapti. Lekin yashayapti-yu. Yo'q, u hozir o'ldi deyapti. Yi, rostdan o'lgan bo'lsa. O'lgan u faul. Voy, Hı? Nima? Voy, qanisiz? Mana. Buncha teleportatsiya bo'lyapmiz. Oho, ketib yuborganingiz. E, qayerga ketyapsiz mana? Стоп. Bu nima? Voy, voy, voy. Ketib. Mana ichiga o'tish kerak. Voy, qanisiz? Made by the Colonel. Kernelda yashaydi deyapti. Voy. Hol me Voy. Sen ko'rdingizmi? Voy, teleportatsiya, voy. Ha, voy. Ha? Ko'rdim hozir yerda chiqdi. Ey, qanisiz? Iyi, yana teleportatsiya bo'ldi. Mana keling. Mana. Voy. Do'stlar, bu вообще o'zidan o'zi Стоп, teleportatsiya qilib yuboryapti. Uy, mana shu yerga o'tgim kelyapti. Ha. Стоп, hozir. E, urmang. Voy. Давай. Hozir tepadigan vaqt emas bu bola. Men futbol o'ynagim kelyapti hozir. Hozir futbol uchun ворота kerak. Ketdik do'stlar. Bam, ana ворот. Voy, behind you deyapti. Nima u degan? Orqangda deyapti. Orqamda hech kim yo'q-u. Mana qo'ldan qara. Kiringmay. Eh, Uymi oyoqda. Labirint u. Labirint emas, ana itdan bo'lgan quvla edi. Tik. Uy, Ha? mashinadan chiqdi hozir. Uy, Bing bang backrooms. ketdi. Uy, xudoga shukur do'stlar, chiqdik backroomdan. Chiqqan. Yomon qo'rqitdi lekin. Chiqmaganimiz ham mumkinmi? Ha. Reklamada stop qo'yib olaydi. E, Ja chiqdi. stopni bosmabman. Keyin anaqa qilib berasiz, yordam berib berasiz, anaqani ulashdi. E, yana ulandi. Так, теперь мой ход. Ey, sijiring mana botyapti. Endi botdi-da. Ey, o'lamoqchiman ham botyapti. Bunday ko'rsam oyog'im Layino guzin. Uf, uncha. Ay. Chiqarmay. Men oyog'im toza siznikidatdi. I. Xullas do'stlar, ko'rdinglar backroomda. To'g'ri. Ketdik, yuring, yana shu joyga kiramiz. Qanisiz? Mana men. Ey, qani u yerda turibsiz siz? Men. Siz uni. Ey, yuravering. Do'stlar, yomon Kapitalsiz qotyapti. yorsa men u yerda o'lgan bo'lib tursa-ya. Kapitalu surib turgan. Lekin fault dedi-da, yo fault nima degani ekan? Xullas do'stlar, fault dedi, men o'ldi deb tushunib oldim buni. Hozir boshlanyapti. Bo'ldi. Do'stlar, backroomga kirib ketmasa bo'ldi yana. Qanisiz? Ketdi, yuring. Ha, mana siz. Bo'ldi, ketdi. Xullas do'stlar, u backroom birinchi marta bo'lyapti. Ishoninglar, biz bunga qancha ko'p kirganmiz, lekin shu bo'lyapti xullas. Uyim qatyapti do'stlar. Qayerga chiqish kerak? Voy, voy. Ushadim. Ketdik. Voy. Ketdi. Bundan vashsha qiyin chiqish. Hop, chiq. Voy, tushib ketdim. Tezroq chiqing. Kutib turaman. Bu nasiz siz? Siz qayerdasiz? Haligi backroomdan ashnaqalar bo'lmayaptimi? Backroomda de. Bilmadim. 30 mingda yo'qolib qoldi вообще. Bilmadim, lekin do'stlar, bu вообще kamqonlik hodisada. Ey, o'la, men botman. Endi bildingizmi? Men Bu короче jinni bola. Kapital usti yon anaqa. Xullas do'stlar, ko'rdinglar, Backroomga tushib chiqdik. Hammaga xayr ko'rganinglar Ya, yo'q. uchun. Xayr do'stlar. To'xtanglar. Bunday qaraydi sizlarga. Az to'xtang, men Qarab yoningizga kelib olay. turinglar. Men yoningizga kelib olay. Xayr do'stlar. Turing, men yoningizga kelib olay. Hozir. Day. Ne to? Ne? Ha, mana bu. Mana do'stlar. Bitti. Xayr do'stlar. Bye bye.